Katarakta kasalligimiz bu göz gavharining xiralashishi bo'lib, buni har qanday yoshda kuzatishimiz mumkin. Yosh bolalarda, chaqaloqlarda, yoshi katta odamlarda ham. Yosh bolalarda ko'pincha tug'ma holatlarda katarakta kasalligi uchraydi. Yoshi katta odamlarda bu turli xil umumiy kasalliklar tufayli kelib chiqishi mumkin yoki yoshga bog'liq qarilik kataraktalari kelib chiqishi mumkin. Katarakta kasalligi ko'zni xiralashishi, ko'z oldida tuman bilan namoyon bo'ladi. Ko'p hollarda bemorlarimiz uzoqni ko'ra olmaslik, ko'zimi oldida parda degan shikoyatlar bilan murojaat qilishi mumkin. Astigmatizm holatimiz esa bu ko'zning oldi qismi, ya'ni shoh pardaning notekisligi hisoblanadi. Bu holatlarda ham nur ko'zning to'r pardasiga to'g'ri tushmagani uchun astigmatik achkilar yoki astigmatik kontakt linzalar tavsiya qilinadi.